Aktivlashtirilgan, faollashtirilgan ko'mir nima? Faollashtirilgan ko'mir qachon yordam beradi? Kimlarga faollashtirilgan ko'mirni qo'llash tavsiya etilmaydi? Videoni oxirigacha tomosha qiling va faollashtirilgan ko'mirni qanday qo'llashni bilib oling. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Mana, ko'p yillardirki har bir xonadon dori qutisida faollashtirilgan ko'mir dori vositasi mavjud. Bu qora dorilar ko'pchilikka yoshligidan ma'lum. Bu dori vositasi sorbent o'rnida dezintoksikatsion vosita sifatida qo'llaniladi. Faollashtirilgan ko'mir dori vositasi tarkibi nimadan iborat? Faollashtirilgan ko'mir, tosh ko'mir, yog'och, kokos po'stlog'i, koks va boshqa tarkibida uglerod saqlovchi turli materiallarni quyidirib ko'mirga aylantirish orqali olinadi. So'ng olingan ko'mir faollashtiriladi, ya'ni ko'mirda mavjud poralar ochiladi. Bunda toksinlarni surib olish qobiliyati 100 barobar oshadi. Shunday qilib 1 kilogram faollashtirilgan ko'mir 500 dan 2000 kvadrat metrgacha faol yuzaga ega bo'ladi. Bunday xususiyatlar tozalash va filtrlash uchun qo'llaniladi. Faollashtirilgan ko'mir ko'plab filtrlarning asosiy tashkil qiluvchi materiali hisoblanadi. Havo va suvni filtrlovchi uskunalar, protivogazlar ham shular jumlasidandir. Dori vositasi tarkibiga faollashtirilgan ko'mirdan tashqari kartoshka kraxmali yordamchi modda sifatida qo'shiladi. Qanday hollarda faollashtirilgan ko'mir tabletkalari qo'llaniladi? Tabletkalar oshqozon-ichak traktida eriydi va sorbent suyuqligiga aylanadi. Bu suyuqlik oshqozondagi kislota miqdorini me'yorlashtiradi. Toksin, allergen, turli kirlanishlar, virus va mikroblarni hayotiy faoliyat uchun kerakli bo'lgan moddalarni birlashtirish xususiyatiga ega. Dori vositasi qonga surilmaydi. U faqat ichaklarda faollashadi. Uning uchun homiladorlik va ko'krak bilan emizish davrlarida taqiqlanmaydi. Faollashtirilgan ko'mirning bir martalik dozasi 1-2 gram, bitta tabletka 250 mg miqdorda qabul qilinadi. Kattalar uchun maksimal kunlik doza 8 gramni tashkil qiladi. Bunda dori vositasi kun bo'yi 3-4 martaga bo'lib ichiladi. Tabletkalarni o'zini ichish mumkin yoki 100 ml suvda bir martalik doza eritilib qabul qilinishi mumkin. Bolalarga esa dozani kamaytirgan holda berish tavsiya etiladi. Bu dori vositasini o'tkir ovqatdan zaharlanishda ichish tavsiya etiladi. O'tkir ovqatdan zaharlanganda tabletka ko'rinishida yoki eritma ko'rinishida oshqozonni yuvilguncha qabul qilish va oshqozon yuvilgandan keyin esa suvli aralashma ko'rinishida qabul qilish kerak. Tabletkalar ta'siri 30-40 daqiqadan so'ng, suvli aralashma, eritma ta'siri esa 15 daqiqadan so'ng bilinadi. Qo'llash uchun ko'rsatmalar quyidagilar. Alkogol mahsulotidan zaharlanish. Bunda faollashtirilgan ko'mir eritma sifatida qo'llaniladi. So'ng oshqozon yuviladi va yana suvda eritilgan faollashtirilgan ko'mir tabletkalari beriladi. Allergik reaksiyalar. Faollashtirilgan ko'mir tabletkalari allergenlarni o'ziga biriktirib, organizmdan chiqarib yuborish xususiyatiga ega. Bu immun tizimi reaksiyasini kamaytiradi va allergiyani namoyon bo'lishini kamaytiradi. Ich qotishida. Bunda faollashtirilgan ko'mir ichaklardagi toksinlarni surib oladi va yo'g'on ichak mushaklari tizimi faoliyatini me'yorga soladi. Organizmni nafaqat oshqozondan, balki qon orqali ham ichaklarga tushgan shlaklar, toksinlar va boshqa zararli moddalardan tozalash maqsadida dori vositasi qo'llaniladi. Bunda sutkalik doza 10-14 kun davomida qabul qilinadi. Diareyada faollashtirilgan ko'mir yo'g'on ichakka ta'sir qiluvchi va ortiqcha suyuqlikni keltirib chiqaruvchi sababni siqib chiqaradi va izolyatsiya qiladi. Bunday sabab qilib allergen va minerallar kabi infeksion agentlarni ko'rsatish mumkin. Jig'ildon qaynashi. Bunda faollashtirilgan ko'mir ortiqcha oshqozon kislotasini neytrallashtiradi. Bu esa o'z navbatida achishish hissini yo'qotadi. Qorindan bo'lishida. Qorin bo'shlig'i sohasidagi organlarni o'rganish, kompyuter tomografiyasi o'ziga tayyorlash paytida qorindagi gaz yig'ilishini kamaytiruvchi vosita sifatida qo'llaniladi. Organizmdagi toksinlarni chiqaruvchi vositadan tashqari, faollashtirilgan ko'mir go'zallik muolajalarida ham qo'llaniladi. U yuzdagi qora nuqtalar va husnbuzarlardan xalos bo'lish uchun qilinadigan yuz niqoblari tarkibiga kiradi. Yana u mayda kukun holida tish pastasiga qo'shilganda tishlarni oqartirishga yordam beradi. Kechki oyoq kiyimni ichiga va kunduzi muzlatgich ichiga solib qo'yilsa, yomon hidlardan xalos etadi.
Faollashtirilgan ko'mirni qo'llashga qarshi qanday ko'rsatmalar mavjud? Agar faollashtirilgan ko'mirni 14 kundan uzoqroq muddatda qo'llash zarur bo'lsa, unda 14 kundan keyin tanaffus qilish tavsiya etiladi. Chunki aks holda gipovitaminoz va foydali moddalarni o'zlashtirishda muammolar kelib chiqishi mumkin. Faollashtirilgan ko'mir oshqozon ichakdan qon ketishida tavsiya etilmaydi. Chunki u axlatni qora rangga bo'yaydi va bu noto'g'ri tushuncha kelib chiqishiga sabab bo'lishi mumkin. Ichak atoniyasida ham faollashtirilgan ko'mir qo'llash tavsiya etilmaydi. Faollashtirilgan ko'mir sorbent hisoblanib, organizmni toksinlardan tozalaydi. O'zining arzon narxiga qaramay, organizmga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Samaraligi bo'yicha ancha qimmat zamonaviy dori vositalaridan qolishmaydi. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring. Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin.